low while I pop a bottle off of ya. Chain swinging, clang clang, and it costs a lot. Bitch, I'm always at the guala, yeah, and you are not badass beat. Keep on going till you hit the spot. Whoa, I'm a big bag hunter with the bow. She got a big bed, Bugun biza ventilyatsiyalar haqida gaplashamiz. Biz turgan ushbu do'konda siz 5 ta yirik davlatdan keltirilgan ventilyatsiyalarni topishingiz mumkin. Aynan mana bu ventilyatsiyalar siz ko'rib turgan katta katta fabrikalar uchun, korxonalar hamda sexlar uchun mo'ljallangan. Siz bu yerda mana bu ko'rinishga ega bo'lgan havoni +22 gradusgacha sovutib beruvchi qurilmalarni ham topishingiz mumkin va eng ekonom variant hisoblanadi. Bir qarashda samolyotni dvigateliga o'xshash bu kabi ventilyatsiyalar uylar uchun hamda kichik kichik binolar uchun mo'ljallangan. Bu do'konda yana keng assortimentga ega bo'lgan nasoslar va kompressorlar ham bor va mahsulotlari esa 1 yil kafolatiga ega. Vent Market do'koni Olmazor tumani, Usta Shirin ko'chasi, 121 uyda joylashgan. Bu mahsulotlarni siz 10+ ilovasidan ham topasiz. 10+ qurilish olami endi qo'lingizda.